Tashrifaga yutamizmi bugun? Xudo xolosa. Yutamiz. Diego. Yeah, good.
Lokomotiv jamoasiga muxlislikdan keldik. Garchi bu yerda paxtakor, bunyodkor, boshqa jamoalarning qizlari bor, chunki Lokomotivda bizning jigarlarimiz o'ynaydi. Lokomotivda ikkamiz Timur Xo'ja Abduxoliq qo'ymaydi, Islom Qobilov o'ynaydi, Sanjar Qodirqulov, Javohir bu bolalarni kelib qo'llab-quvvatlagani keldik. Ayniqsa bugun Timur Xo'jani qo'llab-quvvatlagani keldik. Futbol o'yini qanaqa bo'lishidan qat'i nazar bu o'yin bo'lib qolishi kerak eng muhimi. Lekin hozir biroz simpatiya albatta Lokomotivga. Shiddatli ketyapti. Mana fan klublar birgalikda balet qo'yamiz. Cho'tki ketyapti. Davay bolalar. Loko! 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 Loko!